Muqaddas islom dinimiz ilohiy ta'limotida barcha mo'min musulmonlarga haloldan topib g'izo, o'zini ham, oilasini ham nafaqasini halol yo'li bilan, halol kasb-u hunari bilan topishlikka buyuradi. Va ana shu kasb hunar mehnat bilan, peshona teri bilan oilasini, nafaqasini ta'minlayotgan oila boshliqlariga Qur'oni Karimda ham, hadis shariflarda ham kattadan katta ajr savoblar berilishi. Agar bunga beparvo bo'lsa, uni gunohlari, uni mas'uliyati to'g'risida ham juda katta ko'rsatmalar bor. Ana shulardan ba'zilarini hozir eslab o'tamiz. Mana Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo mo'min musulmonlarga shu dunyoda qilishi lozim bo'lgan ishlar, umrni nimalarga sarf qilish kerak, nimalarga sarf qilsa har bir daqiqasiga, har bir olgan nafasiga savob oladi. Agar buni aksi bo'lib qaytarilgan, taqiqlangan narsalarga sarf qilsa shu umrini, qanday ularga jazolar belgilangan bu dunyoyu oxiratda, bunday insonlarga qanday jazolar belgilangan, hammasi Qur'oni Karimda mufassal bayon qilingan. Mana shunday oyati karimalardan bittasi Juma surasida oxirgi oyatlarida Alloh taolo aytadiki: "Fa idza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fazlihi وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ" Qarang, Alloh taolo bizga hatto juma kuni juma namozini o'qiyapti namozxonlar. Shu namozxonlarga qarata Alloh taolo aytayaptiki, mana shu juma namozini ado etib bo'linishi bilan oxiriga yetdingizmi, namozlarni o'qib bo'ldingizmi, darhol tarqalib hamma o'zini ishiga ketsin, yer yuzi bo'yicha tarqalib deyapti Alloh taolo. Tarqalinglar, vabtagu min fazlillah, Alloh taoloning fazlini istangiz deyapti. Qur'oni Karimda Alloh taolo mana shu mehnat qilib, Alloh taolodan bir shu yaxshi bir daromadlarni qilay, oilam uchun, o'zim uchun nafaqa qilishim uchun mana shu tijoratimda, oldi-sotdi ishlarimda yoki ziroatimda, dehqonchiligimda yo boshqa kasb-u hunarimda o'zingni fazling bilan shu kasb-u korimga o'zing baraka bergin deb ishlash kerak ekan. Mana shu oyatdan chiqib turibdiki, Alloh taolo aytmayaptiki jumadan keyin tarqalib ketib kasb hunarlaringiz bilan shug'ullaning deyishdi o'rniga, mana shu so'zni tanlaganligini juda katta ahamiyati bor. Va butagu min fazlillah deyapti. Demak, har birimiz qaysi kasb hunarni qilmaylik, o'sha kasbni qilishda yaxshi niyat qilishimiz, shu kasb-u hunarimdan, shu qilayotgan ishimdan, ha u tijorat bo'lsin, ziroat bo'lsin, boshqa qo'l mehnati bo'lsin, qanday ish bo'lmasin qilyapsizmi, ana shundan birinchi o'rinda shuni halol yo'li bilan topib bola chaqamni boqay deysiz ekan, ikkinchidan mana shu kasbni qilyapsiz, bozorlarda yuribsiz,
tijorat ham qilyapsiz, hamma ishni qilyapsiz, shuni o'zim topyapman, o'zimni tadbirkorligim bilan, o'zimni uddaburonligim bilan, ishbilarmonligim bilan topyapman deyish kerak emas ekan. Bu Allohning fazli ekan. Sizga o'sha ishingizdan, ana shu tijoratingizdan, kasb-u hunaringizdan biror narsani orttirib kelishingiz, uni Alloh taolo fazli bilan nasib qilsa olar ekansiz. Nasib qilmasa kasodga uchrab, o'sha harakatlaringiz hammasi behuda ham ketib qolishi mumkin ekan. Bizga eslatyaptiki, Alloh taolo ana shu kasb-u hunar qilganingizda, mehnat qilganingizda meni unutib qo'ymang deyapti. Meni fazlimdan so'rang. Meni fazlu karamimdan, meni saxovatimdan so'rang, men beraman deyapti Alloh taolo.